Tahorat qilib olgandan keyin "Ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh" deydi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlarining muborak hadislarida aytadilarki, kim yaxshilab tahorat qilib bo'lgandan keyin mana shu duoni o'qisa, shahodat kalimalarini aytsa, unga birdaniga jannatni sakkiz eshigini hammasi ochiladi, xohlaganidan kiradi deydi. إلى الحبيب تميل. Oson narsa. "Ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh", tamom. Qarabsizki, sakkiz eshiklik jannatni hamma sakkizta eshigi ochiq, xohlaganingdan kir. Bu degani nima degani? Bu degani, demak, shu ishni qilgan odam o'sha narsaga haqdor bo'ladi.